Assalomu alaykum, hurmatli kanal a'zolari, barchangizga xayrli kun. Xo'p, azizlarim, bugun mana professional parapsixologlarni va eziteriklarni tayyorlash nomli onlayn prof kursimizni 3-chi darsi bo'ladi. Mana bizning darsimiz va Zoomda bo'ladi. Mana doimgidek ana shogirdlarimiz qator o'tiribdi. Bugungi darsimizda inshaalloh sessiya nima? Sessiya qanday qilib qilinadi? Va mana shu sessiya qilayotganda nimalarga ahamiyat berish kerak? Mijozni energiyasidan kirgandan keyin qanday qilib uziladi? Mijozni energiyasidan qo'shilib bo'lgandan keyin u mijozni hayotdagi muammolarini olib kirmaslik uchun qanday qilib poklanadi? Qanday qilib negativ energiyalarni chiqarib tashlab o'rniga ilohiy nurlar bilan poklanadi? Mana shular haqida gaplashamiz va albatta sizlarga bugungi darsimizdan bo'lib o'tgan lavhalarni havola qilamiz. Odatda masterlar mijozlarini gapirtira olmasdan halak bo'ladi. Yoki bo'lmasa mijoz masterni oldi kelgandan keyin ochilmasdan turib oladi. Mana shunday bo'lib, ocha olmaydi haligi put kuygan tovuqga o'xshab. Hali kuni ko'rdinglarmi mana ana qilib. Yo'q, o'zini olib qochadi. O'sha paytda, ya'ni mijozni ichiga shunaqa kirib borishlar kerak. Hali yosh bola xumrayib turadigan bo'lsa, mana hali oldiga borsa, nima bo'ldi? Kim xafa qildi seni? Nima bo'ldi Asalim deb tur qo'lida o'shabdi haligi yaxshi gapirishni boshlasangiz shunaqa haligi yig'lab aytib beradi-yu. Xuddi o'shunday qilib mijozni ichiga kirsanglar, qalbiga toshni urgan bo'lasizlar. Xo'p. Qaranglar, psixolog kerak degan gapni eshitganmisizlar? Nimaga shunaqa bo'ladi bilasizmi? Mana psixologni o'ziga hali psixolog kerak ekan degan gap bor. Nimaga shunaqa bo'ladi? Sabab. Mana shu psixolog aytadiki, mana bitta odam mana shuncha odam bilan ishladi. U degani mana shuncha odam mana psixologga hammasi musorini to'kib ketdi degani. Tushunasizmi? Ana shu musor degani bu negativ energiyalar degani. Yuqoridagi savolga javob beraman. Psixologga ham psixolog kerak bo'lib qoladi qachonki nimaga? Psixolog bular bilan ishlaydi, bun bilan ishlaydimi? Bularning hammasi nima deydi? Kimdir erdan ajrashgan bo'ladi, kimdir pul oqimi kamayib ketgan bo'ladi, kimdir bu va hokazo bo'lsa, hammasi bunga ontarib ketadimi? Bu ularda himoyalanishni bilmaydi. Bu odamlarni negativ energiyalaridan himoyalanishni bilmaganligi uchun ham psixologni hayotiga undan ham katta-katta muammolar kirib kelishni boshlaydi. Nimaga? Chunki u hammani hayotiga kirib chiqyapti-yu. Sho'ng'ib kirib chiqyapti. Qachonki parapsixolog sifatida sizlar mana shu mijozlarni negativ energiyalaridan himoyalanishni bilib, o'rganib va mana shuni hayotingizda qo'llagandan so'ng mana endi qanday qilib himoyalanadi boshqa energiyalardan va qanday qilib poklanadi. Mana shular haqida gaplashamiz. Ya'ni psixolog odam o'zini negativ energiyalardan chiqarib tashlashga o'shancha pulni tikolmayapti. O'shancha pulni rivoji uchun sarflamayaptimi? Endi bilmadim. Uni psixolog desa ham bo'lmaydi. To'g'risida? Xo'p, endi nima qilish kerak bu negativ energiyalardan saqlanish uchun? Mana endi sizlarga buni sirini ochaman. O'zi asli bu himoyalanish sodda narsaga o'xshaydi. Da, sodda, lekin oddiylik buyuklikka yetaklaydi. Lekin ko'pchilik himoyalanishni sirlarini bir narsalardan qidirib yurganligi uchun ham bilmaydi-da, shu sodda usulni qo'llamaganligi uchun hayotini muammolarga tortib kelayotgan bo'ladi. Sessiya o'zi nima? Mana raskopkada degan, ya'ni oyostini kovlab muammoni asl bir ildizini topib olish bo'ladigan bo'lsa, sessiyada esa mana aytaylik, mana ildiza, mana shu ildizni olib tashlab, mana ildizni polnosti olib tashlaysizda va
mana şu bu ildizni o'rniga yangi ildiz barpo qilishingiz bu sessiya deyiladi. Bu eng asosiy narsa turadi bu sessiyada. Telefonni keraksiz programmasini o'chirib tashlayapsiz-da, o'rniga yangi prilojeniyani yuklab beryapsiz. O'zidan o'zi qilinadigan narsa emas. Buni ham o'ziga yarasha sekretlari bor va ko'pchilik bilmagan holatda sessiya qilyapman deb turib mijozni hattoki trans holatga ham tushirmaydi-da. Mijozni trans holatga tushirmasdan o'zi sraz osmonga olib chiqib ketib qoladi. Bu narsa bo'lmaydi, bu eng katta xato. Va osmonda ham qiladigan ishda juda ko'plab xato qilishadi. Mana men sizlarga o'sha xatolarni ham tushuntirib beraman, uni kulucha o'yinlarini ham sizlarga aytib beraman. Mana yuqoridagi mana texnikalarni o'sha yuqoridagi xatoliklarga yo'l qo'ymagan holda qo'llab yaninglardan so'ng 7-qavatdagi osmondan tushib 1-qavatga keldimi? Bu yerda haqiqiy muvaffaqiyatli o'zligini aksi kutib turgan bo'ladi. Aksi kutib turgan. Mana shu joyi eng mana shu insonni programmasini to'liq yangilanish joyi hisoblanadi. Mana shu yerda kelgandan keyin quyidagi texnikalarni qo'llash orqali butunlay yangi programmaga, yangi insonga aylantirasizlar insonni. Agar mana shu yuqorida aytganimdek to'g'ri o'zligi bilan birlashtirib programmani to'g'ri yo'lga qo'yib, to'g'ri o'zgartira olsanglar, programmani boshqatdan qo'ya olsanglar, bu o'zligini haqiqiy o'zligi bilan o'zligini ko'pchilik holatda mijoz yig'lab yuboradi. Ko'pchilik endi hamma mijoz ham yig'lamaydi, lekin ko'pchilik mijoz yig'lab yuborgan menda. Yuqoridagi texnikalarni to'shni adashmasdan qiladigan bo'lsangiz, uji mijozni ko'zini ochtirib bo'lganingizdan so'ng mijozdan so'raysiz, "Vot, ko'zingizni oching, ha-ha. Endi o'zingizni qanday his qildingiz? Qani gapirib bering" desiz, "Oo, uchyapman, vobshe men uchib bo'lmay qoldim" deydi. Mana shu sessiya muvaffaqiyatli o'tganligidan dalolat bo'ladi. Mana mijoz bilan ishlagandan keyin o'zingizlarni o'zingizlar poklashinglarga, ya'ni tozalanishinglarga shunaqa nima deydi, kichkina ko'z bilan qaraydigan narsa emas. Chunki ustoz boshida menga o'rgatayotganda aytganda shunaqa qilib poklanishingiz kerak degani e'tiborga ilmaganman-da. Bir 50-tacha mijoz bilan ishlagandan keyin bir kuni menda shunaqa og'riq bo'lgan, qornim og'rigan. Mashu ertalab kecha qusib chit tong atmaganda o'sha kuni. Kimga yolg'on, kimga chin, o'zimni boshimdan o'tgan. O'zime o'lib qolsam kerak deb o'ylaganman. Shu darajada bo'lganda. Firdavs shu vasiyat qilishga oz qolganda, vasiyat qilishga oz qolgan. Shu o'lib qolaman shekil deb. Nimaga? Keyin o'zi ertasi kuni ustoz mana bo'ldim men degandan keyin ustoz siz poklanyapsizmi mijoz bilan ishlab bo'lgandan keyin? Deganda, "Yo'q ustoz, men poklanmay qo'ydim" deb. "Vot, mana ko'rdingizmi, mana mijozlardagi mana shu energiya sizni mana shu holatga keltirgan. Siz shukr qiling, o'lib qolmaganingizga" degan. Tasavvur qilyapsizmi? Poklanishni o'rni qanchalik yuqoriligini. "O'lib qolmaganingizga shukr qiling" deyapti ustoz. Misol uchun manada mijoz bilan ishlash mana oddiy narsaga o'xshab tuyulgani bilan, ha? Oddiy narsaga o'xshab tuyulgani bilan bu yerda qo'pol qilib aytganda o'lim bilan olishuv desa ham bo'laveradi. Bu bir. Yoki bo'lmasa mijozdagi barcha anaqalarni yig'ib olib turib, chang uchkichda siz chang uchkich yig'ib turib, o'sha chang uchkichni anaqasini chiqarib, chang uchkichni ichidagi axlatini chiqarib tashlamasangiz, o'zingiz axlatga to'lib ketgan kabi bo'ladi. Bu energiyani so'rib oladi bu mijoz. Ha, keyin yana bitta narsani aytib qo'yay. Raskopki bilan sessiya umuman boshqa narsa. Ko'rdinglar-a? Qadamma qadam ketiladigan narsa. Raskopkasiz sessiya bo'lmaydi, sessiyasiz raskopka bo'lmaydi. Raskopka qilib sessiya qilmasangiz 1 tiyin. Raskopka qilmasangiz sessiyani o'zini qiladigan bo'lsangiz 2 tiyin bo'ladi.